Kim deydi Alloh taolo, naq dunyoni ko'zlovchi bo'lsa, shu dunyo deyla desa, biz shu dunyoda ulardan o'zimiz istagan kimsalar uchun o'zimiz xohlagan narsani naqd qilib beramiz. Bir odam faqat dunyo deyapti. Alloh taolo unga beraman, o'zim xohlaganimcha deyapti. Albatta bunda katta hikmat bor, rahmat, ilm bor. Qarang oyatda. Kim faqat shu dunyoni ko'zlaydigan bo'lsa, ularga bu dunyodan o'zimiz xohlaganchani beramiz deydi. Agar insonga mana shu dunyoning matohida Alloh taolo bergan bo'lsa, tezda bitta hikmat bor. Bu hikmat nima? Summa ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura. Bir odam faqat dunyoni ber dedi. Faqat dunyoni ber dedi. Alloh aytibdi, tezda berib qo'yamiz. Nima uchun? So'ngra uning uchun o'zi mazammat va quvg'inga duchor bo'lgan holda kiradigan jahannamni joy qilib beramiz. Robbana atina fid dunya hasana deganlar bor. Oyat bor Qur'onda. Parvardigor shu dunyoda yaxshilik bersang bo'ldi dishgan. Yana bir toifa bo'lgan, Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana deganlar bor. Parvardigor bizga dunyoda ham yaxshilik bergan, oxiratda ham yaxshilik berdi degan. Biz o'sha mo'minlar